Salom aziz tomoshabinlar. Bu gal sizlarga va'daga muvofiq Esmeralda serialidagi qolgan aktyorlarning hayoti bilan tanishtirib o'tamiz. Ushbu serialda Esmeraldaning otasi Don Rudolfo rolini ijro etgan aktyor Enrique Lizalde. Ushbu aktyor 1937-yil 9-yanvar sanasida Meksikaning Tepic shahrida tug'ilgan. Bu aktyorning 4 farzandi, 3 qiz va 1 o'g'li bor. Enrique Lizalde 2013-yil 3-iyun sanasida 76 yoshda Mexiko shahrida olamdan o'tgan. Serialda Esmeraldaning onasi Donna Blanca obrazini gavdalantirgan aktrisa Raquel Marel. Ushbu aktrisa 1959-yil 4-fevral sanasida Meksikaning Morelia shahrida tug'ilgan. Bugungi kunda ushbu aktrisa 60 yoshda. Ushbu serialda doktor Alvaro rolini ijro etgan aktyor Juan Pablo Gamboa. Bu aktyor 1966-yil 24-noyabr sanasida Kolumbiyaning Kali shahrida tug'ilgan. Hozirda 52 yoshda bo'lgan bu aktyorni 2 o'g'il farzandi bor. Bu serialda Fatima rolini gavdalantirgan aktrisa Laura Zapata. Ushbu aktrisa 1956-yil 31-iyul sanasida Meksikaning Mexiko shahrida tug'ilgan. Hozirda 63 yoshda bo'lgan bu aktrisaning 2 o'g'il farzandi bor. Serialda Crisanta rolini ijro etgan aktrisa Dina De Marco. Bu aktrisa 1937-yil 6-iyul sanasida Mexiko shahrida tug'ilgan. Aktrisaning 3 qiz va 1 o'g'il farzandi bor. Ushbu aktrisa 1998-yil 17-iyun sanasida 61 yoshda olamdan o'tgan. Ushbu serialdagi Dominga obrazini yaratgan aktrisa Raquel Olmeda. Aktrisa 1937-yil 30-dekabr sanasida Kubada tug'ilgan. Raquel Olmeda aktrisa va xonanda sifatida faoliyat yuritgan. Bugungi kunda u 81 yoshda. Serialda Georgina roli ijrochisi aktrisa Anna Patricio Rojo. U 1974-yil 13-fevral sanasida Meksikaning Villa Hermosa shahrida tug'ilgan. Bugungi kunda 45 yoshda bo'lgan aktrisaning 2 qiz farzandi bor. Ushbu serialda doktor Bernardo rolini ijro etgan aktyor Gustavo Rojo. Bu aktyor 1923-yil 25-sentyabr sanasida Urugvayda tug'ilgan. Bu aktyorning 2 o'g'il va 1 qiz farzandi bor. Anna Patricio Rojo ushbu aktyorning nafaqat serialdagi, balki hayotdagi haqiqiy qizi hisoblanadi. Ushbu aktyor 2017-yilda 93 yoshda olamdan o'tgan. Bu serialda Floresita rolini ijro etgan aktrisa Esther Rinaldi. Ushbu aktrisa 1976-yil 18-noyabr sanasida Mexiko shahrida tug'ilgan. Bugungi kunda ushbu aktrisa 42 yoshda. Serialda Juana rolini ijro etgan aktrisa Raquel Pankowski. Ushbu aktrisa 1952-yil 10-iyul sanasida Mexiko shahrida tug'ilgan. Hozirgi kunda aktrisa 67 yoshda. Azizlar, kanalga obuna bo'ling va rolik yoqqan bo'lsa, unga like orqali baho berib o'ting.